Tumandagi oddiy oilalar farzandlari o'qiydigan maktabni nima uchun olib qo'ymoqchisizlar? Sadaqa-i joriya degan narsa bor. Eshitganmisiz? Bu millioner akaxonimizning asl yuzini ochib tashlaydigan hujjatlar. Pulni pul bilan o'ynaydigan odam shustri bo'lish kerak. Birgina hisob raqamiga juda katta pul o'tkazadi. Ibrohim nihoyatda ko'ngli bo'sh, lapashang bola edi. Savolingizga javob oldingizmi? Siz aniq nimandir yashiryapsiz. Xo'sh, qanaqa qilib bu darajaga yetishingiz mumkin? Poytaxtimizning Mirobod tumanidagi 393 o'rta maktabni ta'mirlanishi haqida xabar tarqalganida, bu yangilikni shu hudud aholisi ham, bolajonlar ham xursandchilik bilan qarshi oldi. Biroq ko'p o'tmay, bu maktab kapital ta'mirdan chiqqandan keyin nomi chiqqan bir tadbirkor tomonidan xususiylashtirilishi va bundan keyin bu maktabda o'qish faqatgina pullik bo'lishi aniqlandi. Bu ma'lumot shu kungacha hammadan sir tutilgan va tasodifan ommaga tarqalib ketdi. Buni sababi nima? Bu maktabga pul ajratgan tadbirkor Ibrohim Abdurahmon ekan. Fabrikalari, gipermarketlari bor odam. Remontdan keyin maktabni pullik qilarmish. Hurmatli ota-onalar, bu nima degan gap? Shunga jim qarab turaverasizmi? Maktabimiz remont bo'ladi deb eshitganimizda rosa xursand bo'ldik. Bizni bolalarimiz ham yaxshi sharoitlarda o'qirmikan deb o'ylagandik. Aytishlaricha maktabimiz pulli bo'pti. Endi bu yo'q qandoq bo'ldi? Mana uchta bolam shu maktab o'quvchisi. Oddiy remontsiz bo'lsa ham uyimizni yongirasi dedi. Endi shuni ham qaysidir boyvacha ko'p ko'rib olib qo'yotganmish. Ha, bizadagi oddiy odamlarning bolalarichi, a? O'qimasa ham maylimi? Maktab direktori salomatligi sabab ayni paytda ish joyida emas ekan. Biz bilan o'zini direktor muavini deb tanishtirgan shaxs suhbatlashdi. Maktabimiz to'liq ta'mirlanib, IT xonalari, robototexnika darslari uchun hamma sharoitlari yaratiladi. Hamma ishlar xomiy tomonidan beg'araz yordam evaziga bo'lyapti. Ishlab turgan davlat maktablarini shartta sotib olish, aholi fikrini inobatga olmasdan o'qishni pullik qilib qo'yish mumkinmi? Biz bu masalaga bugun oydinlik kiritish uchun 393 maktabga jurnalistik surishtiruv bilan tashrif buyurdik. Maktab pulli bo'lganda o'qirmidingiz? Yo'q. Ana shunaqa. Nahotki bir necha 100 million so'mlik yordam bir odam tomonidan biror manfaatsiz amalga oshirilsa. Agar bu yordam beg'araz bo'lsa, nimaga u tadbirkorning shaxsi sir tutilyapti? Assalomu alaykum. Biznesmen Ibrohim Abdurahmonov qo'ng'iroqlarimizga javob bermagach, hozir shu maktabni nima sababdan pul ajratib ta'mirlatishayotgan ekan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkin emas. Nimagadir meni xato kechkariga kiritishmayapti. Bu yerda beruxsat syomka qilish mumkin emas. Lekin men Ibrohim Abdiyevichni oldilariga keldim. Men oldindan ruxsat oldim. Bu yerda mumkin emas syomka qilish. Tushunarli. Bu tadbirkorlar bitta ham maktab qoldimmi ko'zlarini tikmagan, a? Rahmat, rahmat. Men albatta buning tagiga yetaman. Iltimos, telefoningizni o'chiring. Ana, Ibrohim Abdiyevichni o'zlari ham chiqdilar. Ibrohim Abdiyevich, sizda bir ikkita savolim bor edi. Yordamchim Sohib, qanday savollaringiz bo'lsa, gaplashib olasizlar. Uzr, lekin shaxsan o'zingizga savollarim bor edi. Ibrohim aka, nima uchun shaxsingizni sir tutyapsiz? Maqsadingiz nima? Maktabni ta'mirlash. Meni nomimni piar qilish emas. Uzr, kech ketdim. Kechirasiz, Ibrohim aka. Tumandagi oddiy oilalar farzandlari o'qiydigan maktabni nima uchun olib qo'ymoqchisizlar? Maktabni hech kim olib qo'yotgani yo'q. Mayli, uzr, noto'g'ri savol berdim. Nima uchun maktabni xususiylashtirmoqchisizlar? Hech qanday tijorat maqsadimiz yo'q. Hamma mablag' xayriya sifatida. Tushunarlidir? Mana azizlar, o'zingiz hamma savollarga berilgan javobni ko'rdingiz. Juda ham yaxshi. Afsus, bugun faqat shunga erisha oldim. Thank you.
Assalomu alaykum. Meni kutayotgandi. Ha, yuqoriga ko'tarilamiz. Marhamat, kiring. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ye, assalomu alaykum, Lolopa. Keling. Qani keling. Marhamat, o'tiring. Minnatdorman. Lolopa, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Siz bilan xotirjam gaplashadigan kun ham bor ekan-ku. O'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Biz ish uchun tug'ilganmiz, opa. Charchash nimaligini ham bilmaymiz. Agar qanaqadir qiziq ma'lumotingiz bo'lsa, bugungi mehmondorchilik o'zimdan. Odam uyaltirmay, opa. Siz bilan mehmondorchilik bo'lsa, Antalya sohillariga bir haftaga o'zim olib qochib ketaman. Ha, telefoningiz yoningizdami? Ha, yonimda. Qolib ketmaganmi? Yo'q. Yoningizdami? Mumkin bo'lsa. Mana. Shuni olib borib barga zaryadga qo'yib qo'ying, xo'p? Ha. Yana go'zal xonimga bitta qahva. Xo'p bo'ldi. A bu yerda antenna yaxshi emas. Baribir gaplasha olmaysiz. Siz bularni qahvasini ichganmisiz? Juda zo'r. Men chumadim. Siz menga o'zingiz qo'ng'iroq qilib chiqqan bo'lsangiz, PR uchun juda ham qiziq ma'lumotlarim bor degan edingiz. Bunaqa ehtiyot choralari shartmi-da? Telefoningizni kimlar eshitib turishini hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Meni kimdirdan qo'rqat deb o'ylayapsizmi? Yo'q, siz nimadan ham qo'rqardingiz? Hech narsadan toymaydigan haqiqiy mujik qizsiz. Shu uchun ham sizga qo'ng'iroq qildim. Xo'p, maqsadga o'tsak. İçide hammasi yozilgan. Bu nima? Kiring. Assalomu alaykum. Salom. Rahmat. Bu millioner aka xonimizni asl yuzini ochib tashlaydigan hujjatlar. Mana bu akani hamma ishlaydigan joylarini ro'yxati. Darvoqa, akani hattoki oliy ma'lumoti ham yo'q. Texnikumni bitirgan. Bilarmidingiz? Yo'q. Bulari shefni shaxsiy hisobidan nusxa. A bunisi kompaniyamiz shotidan. Sohib, bularni menga nima aloqasi bor? Siz ko'ring. Aka oyma-oy, birgina hisob raqamiga juda katta pul o'tkazadi. Bizni kompaniyamizga aloqasi bo'lmagan odamga. Bevosita aloqasi yo'qdek. Lekin, men bu pul kimga o'tkazilishini aniqladim. Xo'sh, kimga ekan? Idris Irismetov. 90-chi yillarning kriminal avtoritetlaridan. Qanchadir vaqt o'tirib ham chiqqan. Endi tushundingizmi? Yo'q, nimani tushunishim kerak? Aka bir qo'g'irchoq xolos. Uning orqasida qandaydir kuchlar turibdi. O'qimagan, omi bir odamni shaharni eng yirik tadbirkorlari qatoriga qo'shgan o'shalar. Bo'lmasa biznesga o'quvi bo'lmagan odamni o'zidan o'zi ishlari hal bo'lib ketaveradimi? Boy bo'lishni sira kriminal tankada demoqchimisiz shunda? Sohib, meni Ibrohim akani o'zlar bilan uchrashtiring. Ilojisi bormi? Ko'rdingiz-ku akani. Jurnalistlardan qochadi. Bu ham aslida bekorga emas. Siz yaxshisi shu Irismetov bilan nima bog'lab turganini aniqlang.
Agar akani fosh qilsangiz, haqiqiy sensatsiya bo'ladi. Sohib, menga rostini ayting. Nimaga menga bu ma'lumotlarni beryapsiz? Axir siz uni necha yillik ishongan odamsiz-ku? Yoki men bilan o'yin qilyapsizmi? Hech qanaqa o'yin-poyin yo'q. Men faqatgina haqiqat tarafdoriman. Nazarimda bu odam jamiyatdan nimanidir yashiryapti. Pora va korrupsiya evaziga cho'ntagini qapaytiryapti. Men esa adolatsizlikka jimgina qarab tura olmayman. Mayli. Alo? Alo. Assalomu alaykum, Idris aka. Bu men, Lola Shamsiyevaman, jurnalist. Jurnalist singlim, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Yaxshimisiz? Ertaga ofisga oldingizga o'tmoqchi edim. Intervyu uchun. Tayyormisiz? Biz doim tayyormiz, singlim. Bu bosh nimalarni ko'rmagan? Bor yo'qi bir intervyu ekan-ku. Rahmat kattakon. Unda ertaga ko'rishguncha. Xo'p, kutaman. Qayerdan bilaman? Maktabda ta'mir ishlarini tugashini kuting. O'shanda bilib olasiz haqiqatni. Agarda Ibrohim haqidagi gumoningiz rost bo'lsa, ana undan keyin shoshib ko'tarasiz. Lekin har qanaqa savolga javob beraman deb va'da bergandingiz-ku. Ko'rsatuvingiz nomi nima edi? Boy bo'lish sirimi? Bu sahifam. Xo'p. O'zimni biznesimga tegishli savol bo'lsa, bemalol. Lekin birovni g'ibat qilish? Yo'q, Idris aka, bu g'ibat emas. Hozirda eng tez boyib ketgan biznesmenlar ro'yxatiga kirgan odam Ibrohim Abdurahmonov bir paytlar sizning qo'lingizda oddiy sotuvchi bo'lib ishlagan. Qanday qilib bir pasta shu darajaga yetgan? Men shuni bilmoqchiman. Siz ularga yordam berganmisiz? Yo'q. Bir vaqtlar men uni ishdan haydab yuborganman. Pulni pul bilan o'ynaydigan odam shu ustroy bo'lish kerak. Tili chaqqon, qo'li undan ham chaqqon bo'lish kerak. Ibrohimchi, anavoningizni o'chiring. Bu gaplarni siz uchun aytayapman. Xo'p. Ibrohim nihoyatda ko'ngli bo'sh. Yeb turgan oshini oldirib qo'yadigan lapashang bola edi. Aka, shu safar yordam ko'ring. Ruzg'orlik qilishim kerak. Pulim qolmabdi-da. Mashinam remontdan chiqsin, pul o'zi qilib beraman. Undan ko'ra oldingi olgan narsalaringizni pulini bering. Yomon ham pas odam ekansiz-da lekin. Bo'pti, hisoblab bering. Piyoz necha pul? Piyoz 850 so'm. Yog'ingiz-chi? Yo'q, 5500 so'm. Shu yog'ni necha pul deding o'g'lim? Keling doda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Orif doda. 1,5 ming. Iye. Sosiskachi? Sosiska 2 ming so'm. Yo'q, toba. Namuncha arzon o'g'lim.
benzinin narxi ozgina tushgan. Shunga narsalarimiz arzonlashdi. Ey otasiga rahmat. Bu pensiyagacha yetkazolmayman deb jonim haligida. Ortib ham qolarkan. Menga bitta yog'ingdan bir kilo sosiskadan ber bo'lam. Xo'p bo'ladi. Aka, yog'ni 5,5 ming dedingizmi, 1,5 ming dedingizmi? Hozir bir daqiqa. Otaxonni qo'yib yuboray. Rahmat. Bo'pti. Biringa 1000 bersin bolam. Tushunmadim, Ibrohim aka. Yog'ni asl narxi qancha? Yo'q, 5,5 ming. Endi otaxon bitta pensiyaga yashaydilar. Menchi, men neft kompaniyasi hisobiga yashaymanmi? Nega menga bunaqa narxlarni otaryapsiz aka? Mashrab aka, men sizga aytgan narxim sotiladigan narx. A undan nega bu cholga shunaqa berib vermadingiz? Arzon qilib berdingiz. Yo nima, men yo pastroq sotdammanmi? Odam ajralish yaxshi emas aka. Mashrab aka, tushuning, otaxon bir o'zlari kambirlari bilan nevara boqadilar. O'g'illari chet elda ishlayman deb dom daraksiz yo'qolgan. Akkelilari ham ketib qolgan. A xo'p, men nima qilay? Nima qilay? Ana, xohlasa bolalarini bolalar uyiga topshirsin. Olasizmi yo'qmi? Menga ham shunaqa narx qilib berasiz bo'lmasa. Ey, Mashrab aka, shu gapni siz gapirmang. Qo'lingizga to'rsim tushib qolsa, orqadagi do'konga borib o'tirib, qachon qarasa pivoxo'rlik qilganingiz qilgan. Ye, o'zim ko'rganman ko'zlarim bilan. Ye, shunaqami? Menga qarang aka, do'kon onangizning mahriga tushgan bo'lsa ham, shahar bedarvoza emas. Hali sizga ko'rsatib qo'yaman, shoshmay turing. Xaridorlarni qanaqa shilishini hali ko'rasiz. Mashrab aka, to'xtang, Mashrab aka. Mashrab Ibrohimning ustidan qayerga shikoyat qilish mumkin bo'lsa, hamma joyga yozdi. Ibrohimning ishida kamchilik bo'lmasa ham, boshimiz tekshiruvdan chiqmay qoldi. Odamlar uni harakatini, niyatini to'g'ri tushunishmadi. Albatta, kimdir doim norozi bo'ladi. O'zingiz o'ylang. Sotuvchi bir xaridorga bir narx aytsa, boshqasiga boshqa. Kimgadir nasiga bersa, boshqasiga hozir to'lang deb tursa. Ibrohim shu mahallada tug'ilib o'sgani uchun hammani besh qo'l deb bilardi. Sharoitini undan ham yaxshi bilardi. Topgan maoshining yarmimi yoki undan ham ko'pimi qiynalgan insonlarning qarzini yopish bilan ketardi. Ishonish qiyin. Men bu bolani hech qachon tushunmaganman, singlim. Oxiri chidolmadim. Meni do'konim xayriya jamg'armasi emas deb bunaqa ishlashni taqiqladim. U bo'ldi, bu bo'ldi. Xullas, xayrlashdik. Demak, ortiqcha daxmazidan qutulay degan ekansiz-da. Yo'q, yo'q. Bu bola meni bir so'mimga ham xiyonat qilmagan. Ochig'i, meni do'konimdan baraka ketadi deb qo'rqdim. Lekin aslida haqiqiy baraka Ibrohimda ekan. Men buni Ibrohim ketgandan keyin bildim. Tushunarli. Idris aka, sizdan iltimos. Ibrohim Abdiyevich bilan o'zlari bilan intervyu qilishimga yordam berib yuboring. Harakat qilaman. Lekin juda ham qiyin. Uni o'rnida boshqa odam bo'lsa, qilgan ishlarini allaqachon maqtanib, zizda bo'lib ketardi. Ammo Ibrohim u o'ziga e'tiborni tortishini juda ham yomon ko'radi. U o'ziga e'tibor qaratishni juda ham yomon ko'radi. Singlim, uzr, ishim chiqib qoldi. Xo'p, Idris aka, oxirgi savolim. Xo'p. Mana bu pul o'tkazmalari haqida nima deya olasiz? Hisobotini sizdan olsam bo'ladi, deyishdi. Ye, abu bularni siz qayerdan oldingiz? Ibrohim akani ofisdan oldim. Bu pullarni tin-tinigacha qayerga,
qanday qilib sarflanganlarning hammasining hisoboti bor. Mhm. Sevinim, uzr. Mening ishim chiqib qoldi. Demak, kirish emas, shunchaki o'rtadagi. Bir nima dedingizmi, Sevinim? Yo'q, o'zim. Rahmat sizga. Lekin Idris aka, uzr. Qanday qilib Abdurahmonov shuncha pulni bir paytlar qamoqda o'tirgan odamga ishonib qo'ygan? Singlim, men birovni haqiga xiyonat qilmaganman. Aksincha, odamlarning haqqini undirib berganim uchun jazolanganman. Ko'cha orqali. Ha, endi zamon shunaqa edi. Ha. Sizga barcha pul o'tkazmalar hisobotini albatta jo'nataman. Xo'p, kutaman. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Alo? Alo. Lolaxon, busizmi? Ha, eshitaman. Men Abdurahmonov Ibrohim. Iye, assalomu alaykum Ibrohim Abdiyevich. Va alaykum assalom. Shaxsan o'zlariku. Labi eshitaman. Sohibjonning javoblari sizni qoniqtirmabdi shekilli, ya? Ha, biroz. Ustozimning oldiga borgan ekansiz. Surishtirib. Ha. Qo'ying, ularni bezovta qilmaylik. Ofisga kelsangiz, maktab haqida gaplashib olamiz, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, kelishdik. Unda ertaga o'taman. Kutaman. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo'g'i internetni simi chiqib ketgan ekan. Ish chunki yamaqli. Kechirasiz. Ibrohim Abdiyevich o'zlaridami? Ye, Lola opa, assalomu alaykum. Salom. Ibrohim akam uchrashuvim bor degandilar. Demak, siz bilan ekanda. Bir og'iz o'zimga xabar berib qo'ymabsiz. Haliga bezovta qilgim kelmadi. Ha. Haligi narsani surishtirdingizmi? Buni qaytarib bermoqchi edim. Ichiga pullaringiz tushib qolgan ekan. Yo'q, bu sizning xizmat haqingiz. Alo. Assalomu alaykum Ibrohim Abdiyevich. Ha, ha, keldim. Hozir kiryapman. Ibrohim Abdiyevich, mumkinmi? Keling. Lola opa. Rahmat. Marhamat. Rahmat sohibjon. Uzr avora qildim. Hech qisi yo'q. Sohibjon, bu meni eng ishongan xodimlarimdan. O'zgamdek bo'lib qolgan. Rosa aqlli yigit. Iqtisodiyotni qizil diplomga bitirgan. O'zi ko'p ishimni sohibjon bilan maslahatlashib qilaman. Shunday. Xo'sh, demak, boy bo'lishsa. To'g'risi bilmayman. Bu ham bir omadda. Xudoni qo'llagani. Sohibjon, siz ishingizni qilavering. Xo'p bo'ladi. Men maktabga nima maqsadda yordam berayotganingizni, nimaga buni ommadan yashirayotganingizni bilmoqchi edim. Shunchaki xayrli ish qilgim keldi, qildim. Boshqa bir maqsadim yo'q. Keyin siz bu maktabda hatto o'qimagan ekansiz. Tarjimai holingizni o'rganib chiqdim. Odamlar hozir bir so'm pul uchun bir-birini g'ajishga tayyor. Bunaqa zamonda siz 1 milliard so'm pulni begona maktabga o'tkazib yubordingiz. Bunga ishonish juda ham qiyin. Bu sizning ishingiz.
Lekin tercümeyi halimni yaxshi o'rganmabsiz-da. Men rahmatli buvam butun umr shu maktabda ustozlik qilganlar. Sadaqa-i joriya degan narsa bor, eshitganmisiz? O'zi birovga gapiriladigan gap emas-ku, savobi dadamga borsin deyapman. Shuning uchun qilyapman. Savolingizga javob oldingizmi? Ruxsat bersangiz, endi xayrlashsak. Ha, albatta. Vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Lekin Ibrohim Abdiyevich, baribir ishonmayman. Siz aniq nimandir yashiryapsiz. Bo'lmasa do'konda oddiy sotuvchilikni ham eplolmasdan haydalgansiz. Xo'sh, qanaqa qilib bu darajaga yetishingiz mumkin, a? Orqangizda qandaydir tangangiz bormi? Balki haligacha sizni kimdir qo'llab-quvvatlab turar. Dadasi. Dadasi. Gazetangizni yig'ishtiring. Mana ovqatlanib oling. Choyim qolmabdi. Oling. O'zingchi? Men boya ovqat yegandim. Qornim ham to'q. Oling, qani. Yeng. Sovumasdan yeng. Oling. Qachon yeding? Yaqinda yedim. Oling. Bo'ling. Men ham qornim to'q. Bolalarga yoqilsin. Bu nima sahar? Texnikum ma'lumoti bilan ishga olmasmish. Oliy ma'lumot kerak ekan. Maxsus bilim endi hech kimga kerak emas bo'lib qopti. Tor doiradagi mutaxassislarga nahotki talabgor bo'lmasa. Dadasi. Dadasi. Shularni oling. Nima bu? Tillalar. Ertaga bozorga tushib, ro'zg'orni bir amallab to'ldirib qo'yaman. Xudo xohlasa pul topaman. Endi shu deb, seni tillalaringni sotib olsam bo'lmas. Yo'q, soting dadasi. Sotib, biror bir ishga tiking shularni. To'g'ri, juda katta ishga yetmaydi, lekin o'zingiz ishingiz bo'ladi dadasi. Xo'p. Bir amallab ish topaman. Yoki biror o'zimni ishimni boshlayman. Lekin bularingni olib qo'y. Dadasi. Baribir javonda chang bosib yotibdi. Bilasiz, bolalar bilan deyarli ko'chaga chiqmayman. Undan ko'ra biror bir ha, siz ishingizga foydasi tekkani yaxshi-ku dadasi. Qaysar sizda, qaysar. O'zim ham yangi mahallada do'kon ochishga yer berishyapti deb eshitdim. Lekin bu tillalaring urvog'im bo'lmaydi-da. Dadasi, urvog' bo'lmasa, mana buni ham beraman. Siz harakatni boshlang. Uyog'i, uyog'i xudoda. Yo'q deyapman-ku. Dadasi, niyatni yaxshi qiling. Halol ishlasangiz, o'zi baraka beradi. Mana ko'rasiz. Aka mam, zarur bo'lsa. Ibrohim. Hey, Ibrohim boy. Iye, kimdir keldimi? Kim bor? Orif dodami? Shunga o'xshayapti. Ol, olib qo'y. Hech kim bormi? Do'konda ko'rinmaganimga uyga chiqqan bo'lsalar kerak. Ibrohim boy, ey. Hey, Ibrohim boy. Dadasi, ish qilib qarz so'rab kelgan bo'lmasinlar-da. Hey, endi qaysi yuz bilan quruq qaytaramiz, onasi? Ibrohim boy. Hozir, hozir. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Keling, kiravering. Salomatmisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Rahmat. Tinchmisiz? Rahmat, o'zingizlar yaxshimisiz? O'zingiz tinchmisiz? Qani yuring ichkariga. Shunda, rahmat. Kiring, kiring, kiravering. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Shunday sovuqda yupun kiyinmapsiz? Ay, chiqsa yo'q bo'ladi. Tag'in shamollab qolmang. Yo'q. Marhamat.
Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Tepaga chiqing, dada. Bir hafta qildim men sizlarni. Yaxshi o'tirsizlarmi? Rezultati bormi? Yuqoriga o'ting. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. O'tir. Hozir. Yo, bismillah. Qani, iloho amin. Qadam yetdi, balo yetdi. Alloh akbar. Alloh akbar. Men choy yangilab kelaman. Ha, bora qol. Xush kelibsiz. Xushat bo'lsin. Xush kelibsiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Orifdada? Hozirgina suzgandi. Sog'masin, oling. Rahmat. O'zi. Rahmat. Rahmat. Keliningizni qo'li jashirinda. Oddiy makaron qilsa ham sayratib yuboradi. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Bolam, men bir boshqa ish bilan keluvdim. Xo'sh. Shu desang, kichkina o'g'lim keldi chet eldan. Yo'q, zo'r bo'pti-ku. Shu desang, u yoqda boshiga ancha tash tushibdi. Ha, mayli, buni tarix uzun. Hmm. Xullas, yomon kunlari ortda qolgani rost bo'lsin. Hmm. Shunga inshaalloh. Ertaga 4-ta 5-ta odam chaqirib, bitta xudoyi qovurmoqchi edim. Sen ham chiqqin, bolam. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Menga nima xizmat? Ha, mehmon bo'lsang bo'ldi, bolam. Taning sog' bo'lsin. Iloho amin. O'tirsangiz bo'lardi. Ha, mayli, mayli. O'tiring. Kechasi yemadingiz-ku. Boshqa safar, bolam. Ha. Ibrohimjon o'g'lim, mana uni olib qo'ygin, bolam. Nima bu, dada? Ol, bolam. Ol. Qo'ysangiz-chi? Nima bu? Olaver, bolam. Nimaga? Hammasini bilaman, bolam. Bozordagi narx-navodan ham xabarim bor. Senga begona bo'lsang ham, tug'ishgandan ham ortiq yaxshilik ko'rdik, bolam. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat senga. Dada, men sizga ularni qarzga berganim yo'q-ku. Men ham qarz qaytarayotganim yo'q, bolam. Ha, senga maslahatim, xuddi shunaqa do'kon ochasan. Senda baraka bor, bolam. Chunki ko'ngling toza. Qo'ling ochiq, bolam. Ko'ngli ochiqning yo'li ochiq deb bekorga aytishmaydi. Mana ko'rasan, xudo xolisa katta odam bo'lib ketasan. Mana, meni aytib yotsam, bir gap aytaman. Bu yangi ochilacak do'koningga o'g'lim bilan oilamiz nomidan haligi nima edi? Investitsiya. To'g'ri aytdimmi, bolam? To'g'ri. Hatto deya. Duo qilsangiz, shuni o'zi yetardi-ku. O'g'lim, duodaman. Haqqinga doim duodaman, bolam. Rahmat, doda, rahmat. Shunday qilib, Orif doda meni birinchi investorim. Yoki sizni tiliz bilan aytadigan bo'lsak, tankam. Hozircha? Hozir kim? Har oyda kimga millionlab pul o'tkazasiz? Xabar sherigimiz bor-da. Demak, qo'llab-quvvatlab turadigan kimdir bo'lmasa, halol ishlab boyib ketishning ilojisi yo'qligini tan olasizmi? Qo'llaydiganim bor. O'ziga shukr. Bor. Mayli. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Ha, opagina. Gaplashib oldingizmi? Sizga bitta savol. Niyatingiz nima edi o'zi? Ibrohim Abdiyevichni meni qo'lim bilan yomon otliq qilishmi? Aytgandim-ku sizga. Men adolat tarafdoriman. Ibrohim akasiga qo'yib bersa, biznesi bir kunda kasod bo'ladi. Bularni hammasiga men aqlim bilan erishganmiz. Aslida Ibrohim akasi o'rnida men o'tirishim kerak edi. Chinarli. Buni o'rnida boshqa odam bo'lsa,
qilgan ishlarni allaqachon maqtanib zizda bo'lib ketardi. Ammo Ibrohim u o'ziga e'tiborni tortishni juda ham yomon ko'radi. Lolaxon, siz so'ragan hisobotni yuboryapsiz. Mana shunaqa gaplar. U 7 avlodmikan? Ota buvalari poytaxtning eski shahrida yashab o'tgan bir odamdan eshitgan edim. Qadimda shu Xasmom atrofidagi mahallalarda o'zga to'q kishilarni xalq ikki toifaga ajratar ekan. Boylar va boyvachchalar. Shunchaki puli, mol-mulki ko'p bo'lganlarni boy deyishar ekan. Mol-davlatidan boshqalarga ham naf tegadigan, muhtojlarga yengillik beradigan, doimiy ehson chiqaradiganlar qo'li ochiq saxiylar boyvachcha. Palonchi boyvachcha, pisonchi boyvachcha deyishar ekan. Ana bugungi voqeadagi hasadchi, nonkur, birov haqida shoshib xulosa chiqaruvchi odamlarga to'xtalib o'tirmayman. Gumon iymondan ayiradi. Har kimni insofini bersin. Men qahramonimiz Ibrohimga o'xshagan bovoychalarga rahmat aytmoqchiman. Alloh bergan rizqni boshqalar bilan baham ko'radigan o'ng qo'li berganini chap qo'li bilmaydi degan mayli bildirsa ham maqtanma emas ibrat qilib ko'rsatilgan azizlarim Alloh sizdan rozi bo'lsin. Imkon qadar qilayotgan ehsoningiz ko'pmi ozmi bu muhim emas. Siz boyvachchasiz. Ilohim yurtimizda molini halol topib halolga sarflaydigan boyvachchalar ko'paysin. Siz ham. Ha, siz ham boyvachcha bo'ling. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling.